Davlatimiz rahbari Oliy Majlisga murojaatnomasida Birlashgan Millatlar Tashkiloti boshqa nufuzli xalqaro va mintaqaviy tuzilmalar bilan yaqin hamkorlikni rivojlantirish masalalari doimiy e'tiborimiz markazida bo'lishi kerakligini alohida ta'kidlab o'tdi. Bu O'zbekistonning tashqi maydonda siyosiy va iqtisodiy jihatdan o'z o'rnini mustahkamlashga bo'lgan qat'iy intilishlarda sobit qadam ekanligini ham ifodalaydi. 2020-yil O'zbekiston va butun dunyo uchun pandemiya tufayli juda murakkab va jiddiy vaziyatlarga to'la bo'ldi. Shunga qaramay, mamlakatingizda yoshlar siyosati, ta'lim va tibbiyot sohalariga e'tibor susaymadi. Aksincha, yanada rivojlantirish choralari ko'rilmoqda. O'zbekiston va Yaponiya sog'liqni saqlash va ta'lim sohasida ko'p yillardan beri hamkorlik qilib keladi. Xalqaro hamkorlik aloqalari bugungi nutqda ham alohida ta'kidlandi. Biz bugungi murojaatnomada belgilangan barcha yo'nalishlarda birgalikda ishlashga tayyormiz. Prezident o'z nutqida yoshlar masalasiga urg'u berdi. Kelayotgan yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash yili bo'lishini aytdi. Bunda albatta yoshlarning ta'limi ham muhim. Kelayotgan yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash yili bo'lishini aytdi. Bunda albatta yoshlarning ta'limi ham muhim. Yoshlar ta'limi sohasida ham endilikda hamkorligimiz, sa'y-harakatlarimiz yanada jadallashadi. Murojaatnoma davomida prezident juda to'g'ri va ustuvor yo'nalishlarda O'zbekistonni rivojlantirish sohalarini jadallashtirish bo'yicha xulosalar qildi. Men ayniqsa qishloq xo'jaligiga imkoniyati cheklangan bolalarning ta'limi, shuningdek sohalarga innovatsiyalarni joriy qilish bilan bog'liq tashabbuslarga alohida ahamiyat qaratdim. Chunki bu yo'nalishlar bizda umumiy. Isroil O'zbekistonga ayni shu sohalarda o'zlari xohlagan natijalarga erishishlari uchun birgalikda hamkorlik qilishga tayyor. Kelayotgan yilda O'zbekiston yoshlarga alohida e'tibor qaratmoqchi. Biz kelgusida yoshlarga yo'naltirilgan juda ko'p loyihalarni birgalikda amalga oshirmoqchimiz. Xususan yoshlar tadbirkorligi va innovatsiyalar yo'nalishida kelgusi yilga mo'ljallangan ko'p rejalarimiz bor. O'zbekiston davlat rahbarining murojaatnomasini tinglar ekanman, uning shijoati va tashabbuskorligiga havasim keldi. Umuman olganda, har safar prezident Shavkat Mirziyoyev o'z chiqishlarida barchaga motivatsiya berib, jo'shqinlantirib yuboradi. Bugungi nutqda prezident aholi turmush farovonligini oshirish, bir insonning komillikka yetishi uchun zarur bo'lgan barcha jabhalar, xususan bog'chadan tortib, maktab va oliy o'quv yurtlarida ta'lim sifatini oshirish borasida o'z takliflarini bildirdi. Nazarimda bu borada xalqaro tashkilotlar ham yanada faollashishi lozim. Janob prezident barchani birga, bir jamoa bo'lib ishlashga chaqirib, eng yuqori mutasaddi tashkilotlar yetakchilarining bevosita shahar, tuman va hattoki mahalla kesimida ishlashining ahamiyati haqida to'xtalib o'tdi. Chindan ham, agar mahalla aholisi birlashib, kundalik hayotda mavjud kamchiliklarni bartaraf etishga harakat qilsa va bu jarayonda hokimliklar vakillari ham faol bo'lsa, ko'plab muammolar o'z yechimini topishi aniq. Obrashcheniye prezidenta Respubliki Uzbekistan O'zbekiston Respublikasi prezidentining mamlakat parlamentiga murojaatnomasi menda katta taassurot qoldirdi. Yuqori baholanadigan jihati, u murojaatnomada eng avvalo yoshlar masalalariga alohida urg'u bergan. Bu esa davlat rahbarining yosh avlod vakillariga yangi O'zbekistonning bunyodkorlari sifatida qarashidan dalolat beradi. Janob Shavkat Mirziyoyevning ma'ruzasi misli ko'rilmagan quvvat bilan yo'g'rilgan. U mamlakat taraqqiy etishini ko'ra oladi va uning rivojlanish yo'llarini yaxshi tushunadi. Men ishonaman, ki bu sa'y-harakatlar o'z samarasini beradi hamda O'zbekiston xalqining tinchligi va farovonligiga xizmat qiladi. Гражданам Узбекистана мир, благоденствие, процветание. Men prezident Shavkat Mirziyoyevning O'zbekiston parlamentiga qilgan murojaatnomasini katta qiziqish bilan tingladim. Davlat rahbarining pandemiya salbiy oqibatlariga qarshi birgalikda kurashish va iqtisodiyotni yanada rivojlantirish maqsadida birinchi navbatda Markaziy Osiyodagi qo'shni davlatlar va yetakchi xorijiy hamkorlar, jumladan Germaniya bilan ko'p qirrali va o'zaro manfaatli munosabatlarni yanada kengaytirish bo'yicha tashabbuslarini to'liq qo'llab-quvvatlayman. Murojaatnomaning yana bir jihati e'tiborimni tortdi. Bu investorlar huquqlarini munosib himoya qilish maqsadida Oliy sudda investitsiyaviy nizolar va raqobatga oid ishlarni ko'rib chiqish bo'yicha maxsus sudlov tarkibi tashkil etilgan. Ishonchim komil, ushbu yangilik O'zbekiston iqtisodiyotiga xorijiy sarmoyalarni yanada faollashishiga olib keladi. Alohida ta'kidlashni istar edimki, prezident Shavkat Mirziyoyev deyarli barcha sohalardagi asosiy vazifalarni belgilash bilan mamlakatni rivojlantirishning istiqbolli yo'nalishlarini aniq ifodalab berdi va bu tashabbuslar barchasi kelajakda do'st O'zbekistonning yanada gullab yashnashiga hissa qo'shishiga ishonaman.